salom barchaga demak bugun biz ikki sonni ekupi va ekukini topishda yevklid usulidan foydalanishni ko'rib chiqamiz demak misol tariqasida biz ikkita soni o'zimiz uchun tanlab olamiz masalan qirq sakkiz va o'n to'rt sonlarini shu ikkita sonni va ni topish uchun yevklid quyidagicha tushuncha bizga kiritgan qachonki ikki son bir biriga teng bo'lib qolgunga qadar kattasidan kichigini ayirib borib bir birini tenglashgunga qadar shu holat davom ettirilsa va u bir biriga tenglashib qolgan sonlar shu ikki sonning ekubi vazifasini bajaradi deydi ho'p qirq sakkiz va o'n to'rt haqida biz gaplashadigan bo'lsak misol tariqasida qirq sakkizdan o'n to'rtni ayiramiz demak o'ttiz to'rt va o'n to'rt buni ostida tushadi o'ttiz to'rt bilan yigirma to'rtdan kattarog'i bu o'ttiz to'rt hisoblanadi o'tiz to'rtdan o'n to'rtni ayiramiz va ostiga yozib qo'yamiz yigirma 20 tурден, 1 -1 20. 20 айыраміз, 6, o'n to'rt endi yigirma bilan o'n to'rtdan bir biridan kattarog'i bu yigirma yigirmadan o'n to'rtni ayiramiz va ostiga yozib qo'yamiz olti bu esa o'n to'rt endi o'n to'rt bilan oltini taqqoslaydigan bo'lsak o'n to'rt kattaroq o'n to'rtdan oltini ayiramiz va ostiga yozib qo'yamiz sakkiz bu olti hisoblanadi olti bilan yigirma to'rtdan endi bir birini taqqoslaydigan bo'lsak sakkiz kattaroq sakkizdan oltini ayiramiz ostiga yozib qo'yamiz ikki bu olti olti bilan ikkidan taqqoslaymiz kattasi olti oltidan ikkini ayirib tagiga yozib qo'yamiz ya'ni to'rt bu ikki ho'p endi to'rt bilan ikkini taqqoslaymiz to'rt bilan ikkida kattarog'i to'rt to'rtni kichik sondagi ikkidan ayiramiz va ostiga yozib qo'yamiz ikki ikki demak bu sonlar bir biriga tenglashib qoldi va xulosa o'rnida aytishimiz mumkinki ikki bu qirq sakkiz va o'n to'rt sonlarini kubi vazifasini bajaradi va shu bilan birgalikda aytadiki ushbu sonlarni e kubini topish uchun esa bu sonlarni bir biriga ko'paytirib dastlabki sonlarni bir biriga ko'paytirib hosil bo'lgan e kubiga bo'lsak ushbu e, sonlarning ekuki chiqib keladi degan mulohazani aytib o'tadi demak ikki soni ikubi va ikui topish uchun qoidasi ushbu shartda bajariladi e, va ikukini ham ikubini ham quyidagi ko'rsatib o'tgan shartlarimizda ishlab ko'rib mashqlarni bajarishingiz mumkin bo'ladi e'tiboringiz uchun rahmat